Faberlic kompaniyasini kutikulalarni укреплять qilib beradigan, tirnoqlarni va mana chekkadan tirnoqlarni укреплять qiladigan qora zira va миндаль yog'ini ishlatilgan масло bu. Специально разработано qilingan. Mana hozir ochib ko'rsataman. Mana shu yerda yozilgan, halol sertifikatga ega. Mana, укреплять qilib beradi, восстанавливать qilib beradi terini va tirnoqlarni укреплять qilib, mustahkamlab, yaxshilab beradi. Hozir buni ochib, sizlarga обзор qilib beraman. Mana shunaqa масло. Mana, hozir hidlarini ko'ramiz. Mana shunaqa, mana nimada chiqadi formatda. Mana, konsistensiyasi judayam yog'lik. Hidlari judayam zo'r. Manga yoqdi. Qora zirani hidi keladi. Черный тмин и миндаль. Judayam shirin hidlari. Укреплять qilib beradi. Tavsiya beraman. Narxlariyam hamyonbop narxlarda. Judayam zo'r mahsulotimiz.